Ko'rinmaydi, lekin yo'qligi bilinadi. Do'stingni o'rtacha yaxshi ko'r, chunki bir kun kelib u sening dushmaningga aylanib qolishi mumkin. Dushmaningni o'rtacha yomon ko'rgin, ehtimol bir kun u do'stingga aylanib qolishi mumkin. Ortingdan g'iybat va ig'vo tarqatayotganlarga e'tibor berma. Gul o'sishi uchun tuproqda go'ng ham bo'lishi kerak. Insonlarning sevgisini o'zingga maqsad qilma, zero ularning qalbi o'zgaruvchandir. Orzularing ortidan yugur, ayollarning ortidan emas. Puli ko'p inson bilan boy insonning o'rtasida katta farq bor.